Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yo'q, men turmush o'rtog'imdan ayrilganim yo'q. Baxtli bo'laman deganim, xudo xolasa bugun uyimizga kundoshim keladi. Turmush o'rtog'imni uylayapman. Kechagini qabul qila olmadim. Endi oxiri o'ylanib-o'ylanib to'g'ri qaror ekanligiga ishondim. Do'stlar, agar turmush o'rtog'ingiz erkak kishi ko'proq yashashini xohlasangiz, albatta uni yangi yoshroq qizga uylab qo'yingizlar. Keyin hayotingiz juda ham go'zal bo'ladi. Ko'proq vaqtingiz o'zingizga sarflaysiz. Turmush o'rtog'ingizga yosh kelinchak ko'proq vaqtini ajratadi, uy ishlarini qiladi. Siz o'zingizni erkinroq his qilasiz. Shuning uchun do'stlar, qizlar, ko'p diqqat bo'lmaysizlar. Ayollar umuman turmush qurmasdan qolib ketishi mumkin emas. Erkaklarimiz kam qolyapti. Agar bironta qizni ko'rgan bo'lsa, ko'niga yoqqan bo'lsa, rozichilik beringizlar. Turmush o'rtoqlaringizni o'zlaringiz uylab qo'yingizlar. Shunda sizning turmush o'rtog'ingiz